Layk bosishadi. Layk bosishadi 100 ming, videoni jo'natishadi 100 ming. To'rtta gapirdimi? 12 ming 100 ming so'mga ol xalqim. Bor aka aka. Aka, Yelka bilan biladi. bitta jijini qo'yib qo'ysa bemalol uxlayveradi aka. Beshik bilan bab-baravar aka. Kengligini qaranglar, obunachilar. Bundan tushgan bola qanday 12 12 bitta qo'ydi bolasi. Bitta qo'ydi bolasi. Qonini ham hamma uyg'undek shum olishaveradi aka. O'ylanmay jonivor. Sariq bola. Kelib oldingiz aka, assalomu alaykum. Sariq bolani ashaddiy muxlislar aka, muxlislarga qo'yiladi. Yetik bo'g'oz qo'yiladi, zo'rdab kelganman. Layk bosib kommentariy yozishadi aka, eldan 1 million arzon bo'ladi aka. Noyob qo'ylar aka. kelgan. Videolarimizni oxirida ko'rsa, ekizakchi qo'yiladi, zo'rdab kelganman. Layk bosishadi aka, faqat layk, boshqa narsa kerak emas. Kommentariya gazini bosib sariq bola deyishadi. Qo'ylarning zo'rlari kelgan aka menda aka. Layk Toza barakali hisobda. Layk bosgan odamni qo'yi Ekizakchi qo'ysin aka. bo'ldi. Boshladik a? Boshladik aka. Barbar aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari akalar, bugungi sizlarga xudo xolasa arzon joyidan, puli yengil variantda, tug'ishga yaqin joyidan, zo'rlaridan, bundaqa gigantlaridan, bo'g'oz cho'tki joylaridan topib qo'yganmiz. Xudo xolasa biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, arzonchilar, optimchilar qishlog'ida aka. O'sha har doim narxlarni bomba qilib, sensatsiya narxlarni nima deydi, obunachilarimizga har safar chiroyli narxlarda yengil qilib qo'yib berib kelyaptirgan sariq bolani qo'yib bermasi. Assalomu alaykum. Zo'msiz. Assalomu alaykum sariq bolani ashaddiy muxlislari. Aka muxlislariga bugun ekazaqchi hamda yetik bo'g'oz qo'yiladi, zo'rdab keldim. Laykni bosishadi, kommentariyaga sariq bola gazini bosishadi, men qo'ylar narxini yengil qo'yib beraman aka. Yengil qo'yib berasiz. 3-4 partiya bor aka. Lekin layk bosib ketishadi aka, videoni boshida aka. Layk Qo'ylarni ko'rsatib aka. Xudo xolasa layk bosib turasizlar, narxlar unda Aka qo'ylar zo'rlaridan lider deb kelganman, zo'rlarda eng yozadi. Narxini yengil qilib beradilar. Jasadi ham katta, 5-6 yil oldin yurishadi. Necha partiya chiqadi sariq bola o'pishi? 3-4 partiya qo'yim bor, lekin ma'noli qo'ylar bor. Zo'rlar. Ma'noli. Aka qarang. Jonivorlarda Hammasi voy, nima deydi, ayridimda tug'ishga dalada yaqin. yurgan aka. Shu o'sha Aka mayda gap qisqa qiladigan bo'lsak, 5 ta kazakchi, 5 ta birazasi bor aka. Bizga ham deqqa shunday deb bergan. Shunday o'zingiz tanlab olgansizda Ha, ulardan aka, ichida. 200 bosh qo'ydi ichida tanlab olib keldim aka. Qarang, bir 70 ta 60 ta qo'yib olib kelganman. Zo'rlari kelganlar. Ha, lekin Qarang aka, jonivorlarda. narxi yengil. Aka narxini yorib beraman aka. Ishaning narxi yoriladi. Hamma yerda bozorlarda narx ko'tariladi. O'shaning uchun 200 bosh, 300 bosh qo'y kam kelibdi-da bu safar. Ha aka, yorib beraman, lekin narxlarni ishaning yetik bo'g'oz. Uzoq aka 20 kun davomida tug'ib bo'ladi aka. Narxlar bugun xudo xolasa shu eski narxlar bilan bir xil. Ha, aka. Hammadan narx navo, lekin obunachilar ko'tarildi. Mana qo'ylar ham nima deydi, kamayib qoldi. Aka bu qo'limda qilib qo'ying. Mana jonni Uzoqda olaverim, bunga sig'maydi aka. Bitta Yelka bilan biladi. bitta jijini qo'yib qo'ysa bemalol uxlayveradi aka. Beshik bilan bab-baravar aka. Kengligini qaranglar, obunachilar. Bundan tushgan bola qanaqa bo'lar aka? Tishlarni ko'rsatib qo'yaylik. 4 tish aka. 4 tish. 4 tish. Jonivor. 5-6 yil olishaveradi aka, xotirjam bunga Xotirjam, o'ylanishmaydi. Jonivor. Qo'ylarimda aka oldi 90, lekin 85 ga beraman bu qo'ylarni. 85 ga. 85 ga beraman. Qo'ylarim bachkana qo'ymas, kichkina Yema qo'ymas. ichma qanaqa ekan? Sariq Aka, bola 10 kunga qo'yaveradi. garantiya, 10 kun o'ylama. garantiya. Mana. Ay sariqni ham tishini ochib ko'rsating. Mashalloh, mana yelinlari obunachilar sariq sarig'idan Mana zo'r aka. ekanlarga mana. 4 tish. Bu ham 4 tish. Tastasi ushlab bir 2 ta 3 ta haqida ko'rsatsangiz bo'ladi obunachilarga. Oy jonivor qanaqa aka? Oldini ko'tarib. 3 2 tish. 4 To'rt tish endi o'tyapti aka. Endi o'tyapti aka. Ha aka, qo'ylarim bachkana qo'ymas aka. Bachkana qo'yi yo'q Ha. ichida. Mana. O qaranglar, yelinlarni. Aka obunachilar aka katta qo'y tavsiya ham qilmayman, keyin katta qo'yni o'zim ham olib kelmayman aka. Dadam ham so'yib beradilar katta qo'yni. Obunachilar ham yash-yashdan o'zimiz yengil-yengil qo'yib Ha, beraveramiz. yosh kattasini demoqchisiz. Ha, umuman obunachilar tavsiya qilmayman aka. Shunday. Mana. Menni olshadim, birovni olshadim, faqat tishiga qarab olshadim. Lekin yirik sog'liq bo'lgani yaxshi baribir, ha. Aka bu qo'ylarimni eng kichkinasi ham bolani zo'y beraveradi. Gaydari qo'chqor qo'shsa ham aka. Shunday. Katta tushadi, tushib qolsa ertaga. Bolasi ham o'ziga yarasha bo'ladi har Ha, holda aka. obunachilar. Nima deydi? Qo'ylar haqiqatan gigant. O'ta yirigidan so'raganlarga mana. Yirigilari noyoblari, jonivorlar. Hammasi uddoridan bir qator sizlarga erinmay ko'rsatib chiqyapmiz. Aka, Video syomka so'rasalar, Aka bular bitta-bitta ko'rsatsa ko'rsatiladi-da. video Kichkina syomka qo'yma. so'raganlarga обязательно tashlab Aka berilaveradi. tashlab beriladi aka, xohlasa kelib ko'rib olsin, xohlasa dastlabki qilib yetkazib beraman 11 da aka. Aka Egisi ham bor jonivorlar. 5 ta egisi bor aka. Mo'nuncha qo'ylarni nuqsoni yo'q, qo'rqmay o'shanga gapirib, Любой payt доставка qilib beraveraman aka. Narx qanaqa bo'ladi? Narxi aka, bu qo'ylarimiz 8 qo'ysam birov so'rmaydi, 7,5 qo'ysam birov so'rmaydi aka. Mana 7 million so'mdan ol hal qilib. Barbar aka. 7 million so'mda. 7 million so'mda aka. 90 lik qo'ylarni любой dan 8,5 kam qo'ygan yo'qda aka. 7 million so'mdan ol hal qilib aka. Barbar. O'tib berdingizchi? O'tib berdingizchi? Like bosishadi, obuna bo'lishadi, 200 ming o'tib beraman aka. 6 million 800 ming so'm. Barbar aka. 200 ming o'tib berasiz. 200 ming o'tib beraman aka. Qancha bo'ladi? 6 million 800 dan. Aka, ekazashli olaman desa 7,5 million aka. 5 ta zo'rini olaman deysiz aka. Hamma hana so'raganga eshitib turing. Like bosishadi, obuna bo'lishadi, kommentariyaga otangga rahmat deyishadi, telefon qilsa o'zlariga O'tib beraman. Sunnatiga chiroyli qilib xudo xohlasa o'tkazib. Barbar aka. Kommentariyaga olgan odam yorib sariq bola deb bor. Yurakdan like bossin aka, bu yurakdan emas, yurakdan, faqat yurakdan. Havas qildim men. Havas qildim aka. Ham like bosgan odam uyda hamma qo'ydi ekazakni qo'ysin aka. Aytganingiz kelaversin mana. Obunachilar bo'lmasam birinchi Partiyalarga qo'ymas, partiyalarga lekin shoshilishadi aka. Narxi yengil bo'ldi. Bitta obunachimiz olib qo'yib turib, delal yopishyapti aka, shoshilishadi aka. Aka, sariq bolaga Telegram ochganman, sariq bolani Telegramga ulab olsa, shunaqa qo'ylarni kelganini bilib turishadi aka. Bo'ldi. YouTube'ga shunday kirishadi, sразу. Tamom. Akalar, kanalga obuna bo'lib, yaqin do'st birodarlarga tarqatib bosinglar. Xudo xohlasa narxlar yengil bo'ldi. Aka, ikkinchi partiyaga egizaklar zo'r aka. Bo'lmasam ikkinchi partiyalarga o'tamiz. O'tdik aka. Ikkinchi partiyalarimiz yomon unaqa noyoblari, bo'lakchalari, haqiqiy nima deydi? Mo qo'ylarga qarab miyalardan avaradigan variantida. Mo qaranglar, jonivorlar. Hammasi noyob, bir-biridan go'zallari. Necha bor sariq bola? 10 dona aka, zo'rida aka. 10 dona. 4 ta egazasi bor, 6 ta birazasi bor aka. Mana. Aka, shu qo'yim ham egazakchi lekin Ularda ko'rsatsa. ko'p to'g'lish kerak. Ha, aka, ko'ryapti, ko'rsatgan tumorlari bor, baldaqlari. Basharasi aytib turibdi. Egazakchi lekin birazakchiga beraman men. Ikkita tug'ib bersa obunachilar xursand qoladi. Qaysi bayda tishi bari bormi? Hammasi qo'zimi? Mana aka. Ikkita tish endi chiqibdi jonivor. To'g'lidan. Mana. 4 tish. 4 tish. 4 tish. Qani? 4 tish ekan. Narisini ishlangchi. Mana bu ham 4 tish aka. Qo'ylari machaga 4 tish. Egizchi bu, toza egizchi aka. Qo'ylari machkana aka. Yetik bo'g'oz aka, hammasi. Ash oqchi oq. Oq qo'z aka u. Ash oqni ham ishlangchi. Bodam gulida aka. Qo'zimi u? Qo'z aka, oq bodam guli. Ko'p qo'z shekilli a? Ha aka. Sariqlar ham qo'ziga o'xshayapti. Mana qo'yimga bir ko'rsatib qo'ying qo'chqor kallalarni. Kallani qarang, qo'chqor kalla aka. Saqa kalla. Ha aka. Saqa bosh, haqiqiy Qirg'iziston toza qo'yi. Aka. Qirg'iziston toza qo'yi mana qoladi, saqa kalla oladi haqiqiy akalar. Mana edi qo'ylar. 10 dona hammasi bo'g'oz. Ha aka. Noyobidami? Jonivorlar charchagan lekin bor-u. Chorsaga qo'ylarni yetik bo'ladi. Yema ichma qanaqa? Aka 10 kunga garantiya o'ylanma. Bo'ylarni nechiga beramiz? Bo'ylar 80 ga olishsin. 80 plus. 80 plus ga olishsin aka. Jonivor videosini ham обязательно tashlab. Aka tashlab beraman 2 ta 3 ta qilib. Jonivor. Narxi qanaqa bo'ladi? Narxi qo'l tashlang 6 million so'mdan aka. O'zingizga o'xshadi. Like bosishadi 100 ming, kommentariy yozishadi 100 ming. Like bosishadi 100 ming. Obuna bo'lishadi. Hop. 6 million 800 ming so'm, 5 million 800 ming so'mdan barbar aka. Mana jonivorlar 5 million 700 dan. 5 million 700 ming so'mdan barbar aka. Eshitib turing, telefon qilishsa sunnatiga o'tib berasiz. 5 million 800 ming so'mdan olib sotib beraman. Ekazakchilar 4 ta ekazakchini olishaman. 5 million 700 dan eshitib turing, telefon qilishsa sunnatiga o'tib berasiz. O'tib beraman. Ekazakchilar olishsa 6,5 million aka. Barbar aka. Ularni ham kelishtirib berasiz, kelishtirib beraman aka. Bo'ldi, barbar aka, mana. Obunachilar xudo xolasa 2 tish 4 tish aka, asal. Hammasi yosh. 5-6 yil xotirjam olishaveradi aka. Obunachilar tezlatib aloqa chiqarasizlar, qo'y ko'p turmaydi, lekin xudo xolasa like-ni bosib bosinglar. Like bosmaganga bugun qo'y yo'q. Like bosishadi. Faqat like, menga boshqa narsa kerak emas. Like. Gap so'z yo'q. Xudo xolasa obunachilar narxlar o'ziga yarasha arzon bo'ldi. Jonivorlar. Bo'lmasam biz keyingi partiyalarga yo'l olamiz. O'tdik. Keyingilariga noyoblar. Bo'lmasa noyoblari. Egizchi so'raganlarga egizchilardan egdona. Ko'p emas lekin egdona egizchi. Bollarni yaxshi to'ydiradigan, yaxshi qaraydigan variantda. Ustiga ustak onalari ham juda yosh hali. Aka zo'rlardan kelib qoldi obunachilar aka. Ekizak. Bolalari nima? Ikkitaniki, bittaniki qo'chqor sog'liq, bittaniki ikkovi ham sog'liq aka. Qaysi biriniki qo'chqor sog'liq? Buniki aka. Sariqnikimi, qoranikimi? Buniki. Tishini ochingchi, tishini. Jonivor. 4 tish aka. 4 tish. Aka, alohida qo'yaylikchi bularni aka. Mana ikkovi aka. Sog'liq ekan bular. Ikkovniki ham sog'liq aka. Bu ikkovniki sog'liq ekan. Demak, Buniki qo'chqor sog'liq aka. Buniki qo'chqor sog'liq. Mana qo'ydi, qaranglar, tozasi-yu, jonivor. Ha aka. Tishini ko'rsatingchi. Voy jonivor. Bolalari ham nima deydi? O'ynab turgan zo'ridan. Ikki tish jonivor. Ikki tish aka. Qarang, mashalloh. Aka, bolalar 20 kunlik bo'ldi ikkovniki. Nariginiki 19 kunlik bo'ldi, buniki 20 kunlik bo'ldi aka. Narxlar qanaqa bo'ladi? Narxini yozib beraman aka, ishoning. Narx arzon bo'ladi. Mashina aytaymi aka? Gapiram. Ular 13 million, 13,5 million qo'ysam biroz so'rmaydi aka. 12 million 500 ming so'm qoldi. Barbar aka. Ko'ryapsizmi? Yengil gapirib, yengil narx aytding, kamerani ham o'ynataveryapsiz. Obuna olishadi 100 ming, kommentariy yozishadi 100 ming, Like bosishadi. Like bosishadi 100 ming, videoni jo'natishadi 100 ming. 4 ta gapirdim-a. 12 million 100 ming so'm qoldi xalqim. Barbar aka aka. Buni o'zi. Buni o'zi. 12 million 100 mingga. Ha aka. Mana jonivor. Video syomka so'raganga tashlab beriladi, obunachilar mana. Aka, bemalol. Narigacha, Video uyga qo'y to'lib ketadi. Aka, buniki ham aka. Bu ishqiboz ko'p bo'ladi, shani Voy aka. jonivor. Voy, voy, ketavsa, ketavsa, ketavsa. Hech yo'q, bitta sog'lig'idan bering bolalardan deyishadi aka. Shani ularga sotilmaydi, sotiladi aka. Sog'lig'i ishqiboz. Bolasiga yaxshi ko'ray, yaxshi qarar ekanmi Aka, jonivor? zo'r qarar ekan aka. Bo'ldi. Xudo xohlasa bular Endi ham aka bola o'zidan sog'lig'iga 15 million desam, biroz so'rmaydi aka, mana 10 million 500 ming so'm barbar aka aka. Barbar aka aka. Arzon bo'lsin, eldan sariq bola 500 arzon qilarsin Like deganga. bosishadi 100 ming. Omuda bo'lishadi 100 ming aka. Videoni jo'natishadi 100 ming. Hop, kommentariy yozishadi 100 ming. 10 million 100 ming so'mga. Barbar aka. Aka. Lekin yordim aka ishani. Ikkovini olg'angacha. O'tib beraman aka, chiroyli qilib. Barbar aka. Eshitib turing, ikkovini olg'anga 12 million 10 million. Bittala o'zim ikkovini olg'an. Barbar aka obunachi. Dona boy olg'anga o'sha gap gap. Blogerni ham haligisini olaylikchi. Mana gap so'z yo'q mana. Obunachilar xudo xohlasa telefon qilasizlar, video syomka so'raganlarga tashlab beriladi. Narxi arzon so'ragan bilding, mana arzonidan chiroyli variant. Shoshilishadi aka. Bo'ldi. 5-6 ton olishadi. Keyingi partiyalarga navbat O'tdi, aka, beramiz. Bo'lmasam 4-partiyalarga mana shunaqa polvonlaridan jonivorni qaranglar, zo'rlaridan. Ayiqlarni olib kelib qo'ygan obunachilar. Ayiqqadan beradi. Zo'rlarida aka, shaning laykni bosishadi yurakdan lekin. Ayiqqadan beradi. Ayiqqa hijolat qiladi aka. Jonivor suyalarni qaranglar. Ular 5 dona ozgina chiroyli variant. Xudo xohlasa narxlari ham yengil bo'ladi. Yo Jonivorlar. beraman narxlarni aka. Hammasi zo'r toza hisorlardan. 5 dona bitta obunachimizni qo'yi, jonivor. Odamni kuchi yetib olmaydigan o'lyapti. Ozgina chorsiroq. Любой bittani ishonch, voy jonivor. 4 tish. 4 tish aka. Qo'yavering. Jonivor. Ayig'i bilan birga yurgan variant ekan-da bu. Zo'rlardan kelib qoldi obunachilar. 5 dona, ozgina, ozgina aka. 4 tish aka. 4 tish. 4 tish. Qo'yavering. Mana. Jonivorlar yema ichma qanaqa? Aka 10 kunga garantiya qo'ylar. 10 kun. 10 kun xotirjam. Bo'ylarni nechiga beramiz? Bo'ylar aka. Ash qo'ylarim 85 ustiga 80 ga beravermaylar. Bizdan 80. nima ketdi aka? Shunday. Obunachilar Materiallar borsa xursand bo'lsin, tamom aka. Obunachilarni o'ylab gapiryapman. Tamom aka. Narxi Narxi aka 6 million 500 ming so'mni ol xalq. 6 million 500 dan. O'tib berdingizchi. Aka, like bosib kommentariy yozishadi 6 million 200 ming so'mda aka. Bor aka. 6 million 200 dan yengil. Ha. O'zbekiston bo'ylab dastlabki chiqarib berasiz. Mendan nima ketdi 100 da aka. 6 million 100 dan bo'ldi. Gap so'z yo'q Shoshilishadi mana. aka. Narxlar o'zgacha bo'ldi haqiqatdan. 6 million 100 ming. Suyalik so'mdan. suyalik shoshilishadi. Lekin mana bunaqa ayiqdan beradiganlarni hech qachon topa olmaysizlar bunaqa narxlarni. Obunachilar tez aloqaga chiqaverasiz. Xudo xohlasa narxlar yengil bo'ldi. Jonivorlar. Narxi yengil bo'ldi. Inshaalloh aloqaga chiqaverasizlar. Video syomka tashlab beriladi. Ha, aka video qilib berilaveradi aka, Bo'ldi, bemalol. gap so'z yo'q. Xudo xohlasa narxlar yengil, tezlatib aloqaga chiqaverasizlar. Biz keyingi partiyalar. Boshladi aka. Mana obunachilar toza so'rasidan so'raganmidingiz? Mana 4 dona bo'lakchasi tozasi noyob, haqiqiy zo'rlaridan. Yuzlariga bittadan ahamiyat berib qo'yasizlar, garbunuslariga. Buni jonivorlari qaranglar, akalar. Mana qo'y kamdan kam lekin. Aka, buni ikkovi egizakchi, bitta qo'ydi bolasi. Bitta qo'ydi bolasi. Qonini ham hamma yog'ini tekshirib olishaveradi aka. O'ylanmay jonivor. Shini ochingchi. Shuni aka, bunisida tumori bor aka. Bunisida tumar yo'q. Bunisida tumori yo'q aka. Qo'zi. Qo'zi aka. Qo'zi aka. Ekitishga chiqibdi bu. Ha. Ekitishga chiqib bo'pti. Ekitishga chiqay debdi demak. Bunisi ham chiqib borar ekan yaqin kunlarda akalar. Qaranglar, mashalloh, obunachilar. Tozasi haqiqatdan 5-6 yil olishaveradi aka, xotirjam o'ylanishi. Xotirjam, ha. Ha aka. Ular ham lekin bu ikkalasi ham kammas, lekin yutib olsa yutib olar ekan. Haqiqatdan zo'r ekan. Zo'r aka. To'talasi ham bir-biridan go'zal. Ha aka. Bulardan ham bitta ikkitasini yoshini ko'rsatingchi. Shularni tas bittasini ko'rsating, bo'ldi, yetadi. To'rtish. Ikki to'rt tish qo'zi ekanda aka, shunday aka. Narxi qanaqa bo'ladi? Narxini yorib beraman aka, shani. Yemoq ichmoq garantiya aka. O'ylanmay, xotirjam. Ha, o'ylanishmay aka. Bo'ylarni nechaga beramiz? Bo'ylar 80 ga olish olsin aka. 80 plus. Ha aka. O, ikkita narxi. Narxi aka 6 million 500 ming so'm ol xalqim. 6 million 500 dan. Ha aka. Bitta bombaning narxni yorib yubordi. Desin aka, 6 million 100 ming so'm. Bor aka, ketdi. 6 million 100 ming so'mdan videosi hamga so'raganlarga обязательно tashlab beriladi. Mondaga. Ikkita tashib oldiman deysiz-a? 7 milliondanmi? Yo'q aka, 6,5 milliondan 13 millionga yetkazib beraveraman aka. Joningiz omon bo'lsin, obunachilar. Xudo xohlasa narxlar o'zigacha bo'ldi. Telefon qilinglar, ishlaring bitadi. Bugunga ishlarmi? Bugunga shular aka. Like bosib, kommentariy yozib, Alloh rozi bo'lsin. Hammani qo'yaklardan turib beraversin aka. Bo'ldi, tamom.